Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuimiz suv bug'lari va uning asosiy xususiyatlari. Bunda asosiy tushunchalar, ikkinchisi suv bug'lari uchun diagrammalar, uchinchisi bug' kuch qurilmasining ishlash sxemasi, to'rtinchi suv bug'i uchun Karnot sikli, suv bug'i uchun Rankin sikli, issiqlik bilan ta'minlash asoslari haqida ma'lumotlar berib o'taman. Birinchisi, asosiy tushunchalar. Avvalambor aytish kerakki, suv bug'i qayerlarda ishlatiladi? Eng asosiy suv bug'i bu issiqlik elektrostansiyalarda ishlatiladi. Issiqlik elektrostansiyalar. Sabab suvni bug'lantirgandan keyin suvni ana shu bug'ni kuchi biz ma'lum bir mexanizmni aylantirib, demak, issiqlik energiyasini mexanik energiyaga aylantirishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, oldingi darsda o'tgan turbinalarni misol keltirishimiz mumkin. Turbinalar. Yoki bo'lmasam, elektr generatorlarni misol keltirishimiz mumkin bo'ladi. Elektr generatorlarni rotorini aylantirishga bug'ni kuchidan foydalansak, demak, to'g'ridan-to'g'ri elektr generatordan biz elektr energiyani hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi bug'lanish, suvni bug'ga o'tishi yoki bug'lanish, qaynash deganda nimalarni tushunamiz? Birinchisi bug'lanish. Bug'lanish bu demak, suvni suyuq holatidan bu holatiga o'tishi deyiladi. Bug'lanish jarayoni qachon sodir bo'ladi? Bug'lanish jarayoni har qanday temperaturada. Biz o'rganib qolganmiz, faqat 100 gradus bo'lganda bug'lanish jarayoni sodir bo'ladi degan. Lekin unday emas. Bug'lanish jarayoni har qanday temperaturada, hattoki minus temperaturalarda ham sodir bo'ladi. Minus temperaturalarda. Masalan, biz yerga suv chachib qo'yadigan bo'lsak, ma'lum bir vaqtdan keyin suv qurib ketadi. Bu demak bug'lanish hosil bo'ladi. Bu albatta 100 gradus bo'lishi shart emas. Demak, har qanday temperaturada bug'lanish jarayoni sodir bo'ladi. Endi qaynash jarayoni. Mana qaynash jarayoni esa bu mana shu 100 gradusda normal sharoitda suv 100 gradusda bug'ga aylanadi. Bug'ga aylanadi. Ma'lum bir davrdan keyin to'la hajmdagi to'la suv to'laligicha bug'ga aylanadi. Mana shu jarayonni demak qaynash jarayoni deyiladi. Endi yana uchinchi ibora bor, bu kondensatsiyalash. Kondensatsiya. Kondensatsiya deganda nimani tushunamiz? Bu demak bug'lanish jarayoniga teskari jarayon. Ya'ni demak, bug'ni biz ma'lum bir darajada temperaturasini pasaytiradigan bo'lsak, teskari jarayon hosil bo'ladi, sodir bo'ladi. Ya'ni bug' suyuqlikka aylanadi. Mana shular asosiy tushunchalar. Endi mana suv bug'i uchun bosim hamda hajmni o'zgarish diagrammasi. Bosimga nisbatan hajmni o'zgarish diagrammasi. Bu mana oldingi darslarda ham shu diagrammadan foydalanganmiz. Demak, mana P va V diagrammasi. Bu yerda mana chiziqlarni men aytib o'taman. Birinchi A'lar, mana A'larni birlashtiradigan bo'lsak, bu demak bu nuqtalarni birlashtirsak, har xil bosimlarda albatta P1, P2, P3 va hokazo. Bosimlarda sovuq suv chizig'i deyiladi buni. Sovuq suv chizig'i. Demak, birinchi mana bu yerda birinchi Rim raqami bilan birinchi qismi diagrammaning birinchi qismi bu sovuq suvning sovuq suv chizig'i, sovuq suv qismi. Ikkinchi qismi, mana ikkinchi qismi. Mana B nuqtalar birlashtirilgan va A nuqtalar birlashtirilgan shuni oraligidagi ikkinchisi bu demak issiq suv qismi, issiq suv.
Demek, malum bir temperaturasını kötergen sarı su ısıydı. Bana şu ısık su, demek, kısmı. Üçüncü kısmı, bana o üçüncü kısmı, bana o çizgiden taydegi üçüncü kısmı, bu, demek, kaynaşını boşlanışı. Bana B noktada kaynaşını boşlanışı buladığım olsa, C noktada ise, bana C noktalarda ise, kaynaşını tügeşi körsatilgan. Mana şu kaynaşını boşlanışı bilen kaynaşını tügeşi orasidagi kısmı bu demek kaynaş suunu buga aylanış kısmı deyiladi. Endi C noktadan keyin bir dakika devam et oradı D'ler bilen birleştiradigan bo'lsak törtüncü kısmı ise törtüncü kısmı ise bu demek bu kısmı deyiladi. Bu kısmı. Demek su to'laligicha bug'ga aylangan bo'ladi. To'laligicha bug'ga aylangan bo'ladi. Endi bug'ni mana shu chiziqlarni birlashtiradigan bo'lsak, mana shu grafik, mana bu yerda A nuqtalar birlashtirilgan, A nuqtagacha o'r kelgan va K nuqtagacha o'r kelgan, undan keyin C nuqtagacha o'r kelgan. Mana shu bug'lanish, suvni bug'ga aylanish grafigi deyiladi. Suvni bug'ga aylanish grafigi deyiladi. Bu demak bosimga bog'liq holatda, bosimga bog'liq holatda. Mana bosim bu yerda ko'tarilishi bilan demak qaynashni boshlanishi ham keyinroqqa o'tyapti. Qaynashni boshlan. Qancha bosim yuqori bo'ladigan bo'lsa, shuncha demak qaynashni boshlanishi keyinroq, yuqoriroq darajada bo'ladi. Va K noktası birleşken, bana iki de çizgiler, bu tamanda C çizgiler, hem de B çizgiler birleşkeni, bu kritik, su için kritik nokta deyiladi. Ve bunun parametreleri, demek basımı 225 atmosfere, temperaturası ise 374 gradus. Demek bana K noktası, suyun kritik noktası, kritik noktası, malum bir basında. Bosimi esa 225 atmosferaga doğru ko'taradigan bo'lsak, uni demak kritik nuqtasi 374 gradusga teng bo'ladi. 374